Rossiyadan O'zbekistonga tezkor pul o'tkazmalari yanada oson. Milliy bank, Visa yoki Mastercard'dan Humo yoki Uzcard'ga muammosiz pul o'tkazing. Buning uchun Play Market'dan Milliy bank ilovasini yuklab oling. Humo yoki Uzcard raqamlarini kiritib, o'tkazma summasini yozing. O'tkazish tugmasini bosib, yaqinlaringizni xursand qiling. Undan tashqari Milliy bank ilovasi orqali kommunal to'lovlar, uyali aloqa operatorlari, internet provider, televideniye, IPTV va davlat xizmatlari uchun ham to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Milliy bank, Rossiya va O'zbekiston orasi bir qadam. O'zbekistonda valyuta kursi yana o'zgardi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 17 may kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 3 so'mga qimmatlab 11420 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki 100 AQSh dollari 1 142 mingga teng bo'ldi. Yevro kursi 31 so'mga qimmatlab 12440 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1 244 098 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubli kursi hamon pastlashda davom etib 142 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki 1000 Rossiya rubli 142550 so'mga teng bo'ldi. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda. Barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.